Tuman hokimi qabuliga kelgan fuqaro Habiba Nozimova savob ish qilish istagida. O'zi tug'ilib o'sgan Sheyxlar mahallasi hududida jami masjidi qurish istagi borligini bildiradi. Tuman hokimi Fazliddin Ro'ziyev boshchiligida guruh taklifni joyiga borib o'rganish maqsadida Sheyxlar qishlog'iga bordi. Dastlab mas'ullar fuqaroga tegishli bo'lgan hududda savdo va ishlab chiqarish binolari qurilganligi va qishloq aholisi uchun avvalo ishlab chiqarish korxonasi qurish qishloq aholisi bandligini ta'minlash mumkinligi yuzasidan o'z takliflarini bildirdi. Qaroqqa sen qilaman desangiz, bu joyi zo'r, 40 metrlik joy ekan. Vaqti zo'r bir ekishadi. Bu ham yaxshi. Agar bu ham kisek bo'lsa. Qaroqqa sen ham bo'lar, tekstildan bo'lar, demak yengil yengil aytayapman. So'ngra Sheyxlar qishlog'idagi Sufi Allohyor jami masjidiga borishib, masjid uchun qilmoqchi bo'lgan barcha xayrli ishlari ushbu masjid uchun qilinishi mumkin ekanligi tuman hokimi tomonidan tushuntirildi.